Dasturimiz davom etadi. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidagi 63 sonli maktab-internat tarbiyalanuvchilari kaltaklandi sarlavhasi ostida xabarlar tarqaldi. Xo'sh, bolalarni kim kaltaklagani va bunga nima sabab bo'ldi? Muxbirimiz Azbek Qurbonov mazkur ta'lim maskanida bo'ldi va holatni o'rgandi. 291 nafar bolalar tarbiya olayotgan va 116 nafar xodimlar ishlaydigan mazkur maktab internatidan turli xil noxush xabarlar tarqaldi. Chindan ham bu yerda bolalar kaltaklanganmi? Kaltaklangan bo'lsa bu ishni kim qilgan? Biz holatni o'rgandik. Suratdagi bolalardan birining ammasi ekanligini aytayotgan ayol jiyani maktabda kaltaklanmaganligini bildirmoqda. Jiyanim o'zi yiqilib shikastlangan uyimizga, lekin bu tuhmat internetga chiqib ketgan. Boshqa qilgan, lekin men tarbiyachilardan ma'lumotlardan davomim yo'q mana. Surishtirsak, bolalar turli sabablar bilan ko'z va peshonasi ko'karganligini aytishmoqda. Kimdir uyda yiqilgan desa, kimdir bolalar o'zaro tortishib mushtlashgan, shundan bunday jarohatlar olgan deyishdi. Mazkur suratlarni tarqalishiga sababchi bo'lgan va tarqatgan o'qituvchi bilan suhbatlashdik. Ko'kargan bolalar o'qituvchi va tarbiyachilarni befarqligi, bolani keyingi darajaga qo'yib qarovsiz qoldirgani uchun ko'kargan. Bolalar o'zaro urushib, to'g'rimi? O'zaro urushib. O'sha o'zaro urushishga ham yo'l qo'yilmaslik kerak edi. Bildirishlaricha, maktab ma'muriyati bu holatning ba'zilarini bilgan, ba'zilaridan esa bexabar. Maktab direktori bolalarning o'zaro urushib qolganliklari bo'yicha tegishli tartibda hujjatlarni rasmiylashtirgan, ammo pedagog xodimlarga chora ko'rilmagan. Maktabda pedagog o'qituvchilar va boshqa xodimlar o'rtasida guruhbozlik shakllangan deyishdi. Mazkur jamoada muhit buzilganligini ham aytishmoqda. Xo'sh, bu bo'yicha Xalq ta'limi boshqarmasi nima ish qiladi? Xalq ta'lim boshqarmasi tomonidan o'sha tushuntirish, targ'ibot ishlari olib boriladi bu masala bo'yicha. O'qituvchilarni o'zlari bilan, pedagog xodimlar o'zlari bilan o'sha ulardagi bo'layotgan stress holatlarini oldini olish uchun va xodimlar o'rtasida bir-birlari bilan o'sha sog'lom raqobat, o'sha sog'lom muhitni shakllantirish uchun psixologik jihatdan o'sha treninglar va shunga o'xshagan bunaqa tadbirlar o'tkaziladi. Mazkur holat Senatning fan, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi hamda viloyat hokimi tomonidan nazoratga olingan. Kuni kecha viloyat hokimi maktab internatiga borib, u yerdagi holatni va bu holatga sabab bo'lgan omillarni o'rgandi. Nima bo'lganda ham bolalarning ko'zlari, peshonalari ko'karib g'urra bo'lganligi bu fakt. Bunga sabab bo'lgan omillar va detallar huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'rganilmoqda va holatga qonuniy chora ko'rilishi ta'kidlanmoqda.